Assalamu alaikum. bugungi brifingda o'zbekiston respublikasining avtomobil yo'llari to'g'risidagi qonuni hamda o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining 2019 yil 19 apreldagi 337 son qarori bilan tasdiqlangan nizomga muvofiq faoliyat yuritayotgan transport vazirligi huzuridagi yo'l qurilish ishlari sifatini nazorat qilish inspeksiyasi zimmasiga yuklatilgan asosiy vazifalar va nazorat funksiyalari ijrosi yuzasidan joriy 2021 yilning o'tgan 9 oyi mobaynida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida axborot beramiz demak yo'l qurilish obyektlari hamda yo'l qurilish materiallarini ishlab chiqarishda texnik jihatdan tartibga solishga oid normativ hujjatlar talablariga rioya etilishini nazorat qilish bo'yicha inspeksiya tomonidan hisobot davrida to'rt ming sakkiz yuz qirq yettita obyektlarda nazorat qilish ishlari o'tkazilishi ta'minlandi demak shu jumladan yo'l qurilish obyektlarida ellik ikkita rekonstruksiya qilish obyektlarida bir yuz qirq ikkita mukammal ta'mirlash obyektlarida bir yuz o'ttiz to'rtta joriy ta'mirlash obyektlarida ikki ming ikki yuz qirq oltita saqlash obyektlarida bir ming besh yuz ellik beshta obod qishloq va obod mahalla obyektlarida qariyb uch yuzta to'g'rirog'i 294 ta, yo'l qurilish materiallari ishlab chiqarilishida 180 ta, ko'kalamzorlashtirish obyektlarida 146 ta, tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish obyektlarida 47 ta, yo'l qoplamasini qilish e, yo'l qoplamasini qazish va e, qayta tiklash obyektlarida 39 ta, boshqa obyektlarda esa 12 ta e, nazorat ishlari o'tkazildi de demak mazkur obyektlarda de nazorat ishlari davomida 8617 ta qoida buzilish holatlari aniqlanib ularni bartaraf etish bo'yicha buyurtmachi pudratchi loyihachi yo'llarni saqlovchi va boshqa tashkilotlarning mas'ul xodimlariga 5209 ta bajarilishi majburiy bo'lgan ko'rsatmalar berildi ma'lumki inspeksiya tomonidan berilgan ko'rsatmalar nizomga hamda qoidalarga muvofiq bajarilishi amalga oshirilishi majburiy hisoblanadi bugungi kunda muddati kelgan to'rt ming besh yuz ellik to'qqizta ko'rsatmalardagi yetti ming bir yuz oltmish to'rtta qoida buzilishlar belgilangan muddatlarda bartaraf etilishiga erishildi bartaraf etish muddati müddet, kelmagan sakkiz yuz ellikta ko'rsatmalardagi bir ming to'rt yuz ellik uchta qoida buzilishlarning ijrosi hududiy davlat inspektorlarining qat'iy ravishdagi nazoratiga olingan yo'l qurilish obyektlarida va yo'l qurilishi materiallari ishlab chiqarishda qo'pol ravishda qoida buzilishlarga yo'l qo'ygan va davlat inspektorlari tomonidan berilgan ko'rsatmalarni belgilangan muddatda bartaraf etmagan mansabdor shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 99 to'qqizinchi hamda bir moddalari asosida tegishli choralar qo'llash bo'yicha 184 ta ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib sud organlariga yuborilgan va bugungi kunda sudlar tomonidan bir yuz ellik yettitasi bo'yicha bir yuz to'qson ikki million bir yuz sakson ming so'm undirilgan shuningdek nazorat qilish ishlari natijasida 17 ta holat bo'yicha shaharsozlik sohasidagi qonun hujjatlari talablarini buzayotgan mansabdor shaxslarni javobgarlikka tortish to'g'risida yuqori turuvchi organlarga taqdimnomalar kiritilgan nazorat qilish natijasida 134 ta holat bo'yicha besh u yuzdan qirq olti million so'mlik sifatsiz bajarilgan qurilish montaj ishlari hajmini to'lovdan chiqarish ya'ni pulni to'lab bermaslik bo'yicha bu buyurtmachilarga talabnomalar kiritildi bugungi kunda bir yuz bitta holat bo'yicha uch ming o'n oltiy yuzdan to'qson sakkiz million so'm miqdorida bo'lgan sifatsiz bajarilgan ishlar bartaraf etildi qolgan 33 ta holatdagi ikki ming uch million so'mlik sifatsiz bajarilgan ishlarning ijrosi hududiy davlat inspektorlarining nazorati ostiga olindi shu o'rinda yana bir dolzarb masala haqida to'xtalib o'tmoqchi edim o'zbekiston respublikasi prezidentining 2021 yil 3 fevraldagi oltmish bir sonli farmoni ya'ni farmonning sakson to'qqizinchi bandi bevosita inspeksiyaga taalluqli o'sha farmon bilan tasdiqlangan ikki ming yigirma birinchi yil davlat dasturida belgilangan besh mingdan ortiq ta'mir talab ko'priklarni ta'mirlash ishlarini bosqichma bosqich amalga oshirish bo'yicha vazifa qo'yilgan edi ko'priklar inventarizatsiyadan o'tkazilganda ya'ni avtomobil yo'llaridagi sun'iy inshootlarning holati qayta xatlov o'tkazish natijalariga ko'ra respublika bo'yicha jami 14534 ta ko'prik va yo'l o'tkazgichlar mavjud bo'lib shundan 7668 tasi qoniqarli 5952 tasi to'qqiz ta'mir talab va 914 tasi yaroqsiz holatda ekanligi aniqlandi ta'mir talab va yaroqsiz holdagi sun'iy inshootlarni ta'mirlash ishlarini amalga oshirish bo'yicha qisqa muddatli manzilli ro'yxatga takliflar kiritildi mazkur farmon ijrosini ta'minlash yuzasidan 2021 ming yilning rejasiga kiritilgan 133 ta sun'iy inshoot obyektlarining hisobot davrida 105 tasida, ya'ni 79% da nazorat qilish ishlari o'tkazildi natijada 165 ta aniqlangan qoida buzilishlarini bartaraf etish bo'yicha davlat inspektorlari tomonidan 81 ta bajarilishi majburiy bo'lgan ko'rsatmalar berildi qurilishi tugallangan yo'l obyektlarini foydalanishga qabul qilish komissiyalarining ichida ishtirok etish bo'yicha hisobot davrida jami o'n yettita obyektlarda qurilish montaj ishlarining tasdiqlangan loyiha smeta hujjatlariga binoan to'liqligi va ijro hujjatlarining amaldagi normativ hujjatlarga mos kelishi ta'minlanganligi o'rganilib obyektlar foydalanishga qabul qilindi so'zimning yakunida shuni aytmoqchimanki ayni kunda ham inspeksiya tomonidan yuqoridagi kabi nazorat ishlari davom ettirilmoqda sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun tashakkur